Qozini oldiga bir ayol keldi. Hijobli, munaqqaba ayol, hijobli ayol keldida, erida 500 dirham haqqi borligini va eri bermayotganligini shikoyatini qilib keldi. Qozi erini chaqirtirdi, ikkalasini yuzlashtirdi. Qarzing bor desa, qarzim yo'q, bermayman dedi. Yo'q qarzim dedi. Ayol kishi hujjat dalilni keltirdi. Qozi dalilga qanoatlandi. Endi eri pulni to'lab berishligi kerak. Endi ana shu qazo majlisida, qozining majlisida guvoh bo'lganlar, endi bu ayol haqiqatan shu kishining xotinimi, xotin emasmi, shuni bilishimiz uchun yuzidagi niqobini ossin, ko'raylik deyishdi. Ya'ni shar'iy zarurat. Boyaga adolatli hukm chiqishligi uchun yuzini ko'raylik, shuni xotinimiki yoki boshqasiniki deganda, haligi g'ayur er yo'q, ochmanglar dedi. Ochmanglar dedi. Bo'ldi, men beraman dedi. Shunda erini bunchalik qizg'anganida, bunchalik g'ayurligini ko'rgan ayol guvoh bo'linglar, dunyo oxiratda haqqimdan kechdim dedi.